Yana bitta сварщик bo'ldi 2014-yil. Ichish holatlari ekan. Ichish holatlariga chexol pollar bo'lgan, barlarigacha bor 2014-yil. Kraskasi atta-batta bor, tekshirtirib olaverasizlar, suvayi butun. To'ralar balon ham yaxshi holatda, ABS. Oh, motorlari. Motor holatlari egisi, motorlari ham yaxshi holatda. Onasiz, minasiz u ikkala. Bu ham mana shu 2000 pulingiz bo'lsa halol narsa savdogacha chiqaveradi. Narxi 5200 kami bor deyishyapti. 2000 ga halol narsa savdoga chiqaveradi. Telefon nomerlar 94 94 396 396 41 44. 41 44. Telefon qilib baraka qilib olishlari.